Gayrı dinler tadı var. Müslüm Türendelus kitaplardan namı kalken. Müslüm Türendelus gayrı dinler tadı var. Bu İslam tarihini katta kısmını öz içige olgan Andalus tarihi. İlmu sanatni taratken, barcha olamni qaratken, biz uchun Alloh yaratken, bizni mulkdir Andalus. İlmu sanatni taratken, barcha olamni qaratken, biz uchun Alloh yaratken, bizni mulkdir Andalus. Hayır diller tartıp olgen, bizni mülktür Endelus. Kitaplarda namı kalken, bizni mülktür Endelus. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Endelus'nin feth kılınışlıgiden sukutiye kadar deb nomlangan darslar to'plamini davom ettiramiz. Ya'qub al-Mansur al-Marini ko'p shaharlarni jizya to'lashga majbur qilib, jizyani olib, g'animatlarni olib qaytib G'irnotaga kirib, bu g'animatlarni barchasini Andalus ahliga berib, yana Mag'ribga qaytib ketdi. Qarang, tarix takrorlanishligini. Xuddi Yusuf ibn Tashfin rahimahullohni fe'lini qilib, barcha g'animatlarini tashlab qaytib ketgan edi. Bugun kun kelib, Ya'qub al-Mansur Marini ham biror narsani o'ziga olmasdan hamma g'animatlarini Andalus ahliga tashlab keldi. Ya'qub al-Mansur al-Marini Mag'ribga ketgan vaqtidan ozgina vaqt o'tgandan keyin Granada viloyatini bir qismi bo'lgan Marin shahrini hokimi vafot qiladi. O'rniga o'g'lini hokim qilinayotgan vaqtida o'g'li aytadiki, Ya'qub al-Mansur al-Marini deb kelib hokim qilinglar, men bo'lmayman. Qachoniki bu yigitcha Ya'qub al-Mansur al-Marini ko'rib, bu kishidan ibrat olib, bu kishidagi bo'lgan salohiyat, taqvo, adolat, zuhud, parhezkorlik, jang, bahodirlik hamma narsani ko'rganida ajablanib, yaxshi ko'rib qolgan edi. Bu kishini olib kelib qo'yinglar, men bo'lmayman dedi. Ya'qub al-Mansur al-Mariniga xabar yetib borganida o'zi kelmadi, balki 3000 askarni bu shaharga olib kelib yordam uchun, himoya uchun qo'ydi. Yana 3000 askarni shahar tashqarisida bir jazira bor edi, o'sha jaziraga qo'ydi. Agar biror bir hojat tushadigan bo'lsa, bu 3000 askar yordam beradi deb qo'ydi. Ya'qub al-Mansur al-Marini 3000 askarni shahar ichiga qo'yib, yana 3000 askarni yordamga bir orqaroqqa bir jaziraga qo'ygan. Undan keyin G'irnata hokimi Muhammadul Faqih tarixda o'tgan voqeani esga oladi. Bu voqea shundan iborat ediki, Yusuf ibn Tashfin rahimahulloh jangdan keyin g'animatlarni tashlab yurtiga qaytib ketadi. Undan keyin g'animatlar to'lashib janjallashganda yana qaytib kirganida birinchi bo'lib Mu'tamid ala Alloh ibn Abbot qarshi chiqqan. Bu qarshi chiqishligini sabablarini o'zicha zikr qilganda, Yusuf ibn Tashfin Murabitlar davlati Andalus shaharlarini tortib olishligi uchun kelgan degan bir ijtihodda jang qilgan edi. Shu ayni vasvasa Muhammadul Faqihga ham keladi. Darhol nima qiladi? Tarixda takrorlanmaydigan, bo'lmaydigan bir fe'lni qiladi. Bu ish shundan iboratki, Castella Nasroniylar mamlakatiga borib yordam so'raydi. Yordam so'ragandan keyin bu nasroniylar o'zi shuni xohlab turgandan keyin albatta bunga ijobat qilib birga kelib haligi Ya'qub al-Mansur al-Marini qo'ygan askarlarga jang qilmoqchi bo'lib turganida Ya'qub al-Mansur al-Marini o'zi shu gapdan xabar topib yoki chopar yuborilgan askar tortib yana qaytib keladi Andalusga. Nasroniylar bilan birga bo'lgan Muhammadul Faqih ni qarshisida jang bo'ladi. Jang natijasi oqibat Ya'qub al-Mansur al-Marini zafar quchadi. Nasroniylar shimol tarafga qochadi, lekin ro'barosida faqat Muhammad
al-faqih qoladi. Bu holati juda yomon holatda bo'ladi. Sababi nasroniydan yordam so'rab kelib musulmonni qarshisiga jang qildi, natijada nasroniy qochib qoldi, maydonda o'zi qoldi. Keyin bor imkoniyati bilan Muhammad al-Faqih yalinib kechirim so'rab uzr so'ragandan keyin Yaqub al-Mansur al-Marini buni kechiradi va buni tavbasini qabul qiladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa tavba qil, Alloh taolo tavbangni qabul qiladi deb buni qilgan ishini kechirib yuboradi. Yana yangitdan Yaqub al-Mansur al-Marini 784 hijriy sanada Andalusga kirib keladi. Andalusga kirib kelib Muhammad al-Faqih bilan birga yana nasroniylarga qarshi kurashadi. Nasroniylar oqibat mag'lubiyatga uchrab o'rtada bitim imzolanadi. Bu bitimda Yaqub al-Mansur al-Muwahhidi shart qo'yadi. Bu shartlari na bir mulk edi, na bir yer edi. Bu shart Yaqub al-Mansur al-Muwahhidi aytadiki, Qurtubadagi va barcha Andalus shaharlaridagi qolib ketgan kitoblar, ilmiy fan saqlanmalarini barchasini olib kelib berishlik shartini qo'yadi. Nasroniylar bu shartga ko'rib juda ko'p hajmda kitoblarni Qurtubadan va boshqa shaharlardan olib kelib beradi. Hozirgi kunimizda Andalus islomini yodgorligini saqlab qolgan kitoblar Fas shahrida turibdi. Yaqub al-Mansur al-Marini de himmati bu kishini buyuk maqsadi sababidan. 785 hijriy sanada Yaqub al-Mansur al-Marini vafot qiladi. Mag'rib peshvolaridan bo'lgan shaxs vafot qiladi. O'rniga Yusuf ibn al-Mansur amir bo'ladi. O'g'li Yusuf ibn al-Mansur amir bo'lganidan keyin Muhammad al-Faqih darhol bu kishini oldiga borib, o'zini do'stligini, o'zini xizmatida, to'atida ekanligini e'lon qilganida Yusuf ibn al-Mansur bu kishidan Hadra jazirasi bilan Tarif jazirasini so'raydi. O'sha yerda men muaskar qilaman, o'sha yerda bir harbiy qarorgoh bo'ladi, nasroniylarga qarshi urushgani deb aytadi. Lekin berishda berib qo'ygandan keyin Muhammad al-Faqih yana qalbini vasvasa cho'lg'ab oladi. Yana ikkinchi marotaba nasroniylarga borib yordam so'raydi Yusuf ibn al-Mansurni qarshisiga. O'zi bergan edi bu jaziralarni, yana qaytarib olishlik uchun nasroniydan yordam so'raganligi juda ajablanarlik. Bu safar Ibn al-Ahmar nasroniylar bilan kelib Tarif jazirasini muhosara qilib, muhosarada bu safar nasroniylar g'alaba qozonadi. Ibn al-Ahmar faqih g'alaba qozonadi. Lekin o'rtadagi ittifoq shunday bo'lgan ediki, Ibn al-Ahmar Muhammad al-Faqih nasroniylarga agar Tarif jazirasini oladigan bo'lsak, menga berasizlar degan edi. Nasroniylar bunga rozi bo'lgan edi. Qachonki jazira qo'lga kiritilgandan keyin Muhammad al-Faqihga bermaydi. Nasroniylar kofirlarni bir o'zlarini odati. Bu Tarif jazirasi juda xatarlik o'ringa joylashgan jazira edi. Madiq Jabal Tariq Gibraltar o'rta yer dengizga shundoq qirg'og'ida bo'ylab joylashgan edi. Shu bilan Mag'rib bilan Andalus o'rtasida dushman kirdi. Shu bilan Andalus musulmonlari bilan Mag'rib musulmonlari o'rtasida bog'liqlik uzildi. 801 yili Muhammad al-Faqih vafot qiladi. O'rniga o'g'li Muhammad o'tiradi. Ya'ni aytib o'tdamiz, eslatib Ibn al-Ahmarlarni aksari Muhammad nomi bilan mashhur bo'lgan. Farzandlarining ismini ham Muhammad qilib qo'ygan, ya'ni hattoki 11 ta Muhammadni sanashadi. 3-chi Muhammad bo'lyapti bizda hozir. Avvalgi Ibn al-Ahmardan keyin. Keyingisi Faqih nomi bilan mashhur edi. Bunisi A'mash nomi bilan mashhur bo'lgan Muhammad amirlikka o'tiradi. Lekin bu Muhammad al-A'mash juda idoraga zaif bo'lgan kishi edi. Shuning uchun buni vaziri Abu Abdulloh al-Hakim degan odam qo'lga olgan edi vaziri. Bu hech qanday hakim emas edi. Chunki nasroniylar bilan muomalat qilishlikdan
avvalgilarni Ibnul Ahmarlarni yo'lini tutgan edi murosada. Balki o'zidan oldingilardan ham yomonroq ish qilgan edi. Bu nima qilgan? Vazir askarlarini olib jangga otlanadi. Kim bilan jang qiladi deysizmi? Sabta tarafga yo'l oladi. Sabta bu mag'rib tarafda. Mavdi' Jabal Tariq O'rta Yer dengizining mag'rib tarafidagi qirg'og'ida joylashgan Sabta shahrini nishonga oladi. Bunga qo'shimcha yana xatarli ishi bu vazir Banu Marin davlatidan bir odamni topib, u odamga qurol-yarog'ni va'da qilib, Banu Marin davlatini yiqitib sindirishlikka inqilob qilishlikka rozi qiladi. Bu haligi odam rozi bo'ladi va shu bilan Banu Marin davlatini ichida ham fitna bo'ladi. Natija nima bo'ladi? Natija bir necha vaqt o'tgandan keyin Mavdiq Jabal Tariq Gibraltar nasroniylar qo'liga o'tadi. Shu bilan mutlaq Andalus taraf Mag'rib bilan aloqasi uziladi. 809-yilda Gibraltar Jabal Tariq suqut qilgan bo'lsa, G'arnota shahri o'sha holatda muahada qilib nasroniylar bilan kelishib yashashda davom etib, hattoki 897-yilgacha shunday yusunda qoladi. Takror-takror muahadalar, takror-takror kelishuvlar, takror-takror jizya to'lashliklar musulmonlar bilan nasroniylar o'rtasida Granada shahrida. Buning sababi nimada? 100 yil davomida mag'ribdan madad kuchlari yo'q musulmonlarga Granadaga. Nima uchun shu holatda yiqilmasdan turishligini yana bir sababi o'sha nasroniy mamlakatlar o'zaro bir-biri bilan urushganligi, Kastella mamlakati bilan Aragon mamlakatini o'rtasida kelishmovchiliklar bo'lganligi uchun bu musulmonlar Granada shahri 100 yil atrofida turib bergan edi. To'g'ri, o'rtada muohadatlar, kelishuvlar, jizya to'lashliklar bo'lgan, shunday bo'lishiga qaramasdan viloyat islomiycha qolgan. Lekin biz oxirgi 25 yilligiga e'tibor qaratamiz. 100 yil mobaynida 800-yildan boshlab taqriban 897-yilda tamomiy Andalusdan islom yo'q bo'lgan bo'lsa, o'sha 897-yildan ozgina ortiroqqa qaytamiz, hattoki qaysi holatda Andalusdan tamomiy islom yo'q bo'lib ketganligi sababi. 871-yilga kelib, hijriy sana Granadada 2 kishi boshqaruvga o'tiriladi. Birinchisi bu 2 kishining biri Muhammad Ibnul Ahmar. Bu ham Muhammad. Lekin laqabi Al-G'olib billah. Allohning yordami bilan g'olib bo'luvchi. To'g'ri, ismlar juda kuchli ma'noga ega, lekin o'z o'rnida emas. Bu Muhammadning ukalaridan biri yana bitta Muhammad. Bu Muhammadning laqabi Zag'il. Zag'il degani albatta bu ma'nosi shijoatli degan ma'noda. Ikkosi Granadaga hokimlik qilib, ozgina fursat o'tgandan keyin hukm ustida tortishib qoladi. Natijada Abu Abdullah Muhammad Zag'il, ya'ni shijoatli degan laqabli odam Kastella mamlakatidan nasroniylardan yordam so'raydi. Akasini qarshisiga. Akasini bilan qarshiga urushlik uchun nasroniy keladi. Lekin alhamdulillah o'rtada kelishuv bo'ladi akukani. Kelishuv Granadani bo'lishlik asosida bo'ladi kelishuv. Granada juda kichkina joy qolgan. Aytib o'tdik, Andalusning 15 tan biri. O'shani ham endi akuka bo'lishmoqchi. Bu bitimdan 3 yil keyin 874-yili juda yomon hodisa vujudga keladi. Bu nasroniylar o'rtasida. Bu hodisa zohiridan o'zlariga yaxshi hodisa, lekin musulmonlar uchun yomon hodisa edi. Hodisa shundan iboratki, Fernando 3-chi avvalgi Ibnul Ahmarni davridagi emas, boshqa Fernando 3-chi Kastella mamlakatini hukmronining qizlaridan biri Izabellaga uylanadi.
Izabellaga uylanishlik bilan Aragon bilan Castella mamlakati birlashib hijriy 879-yilga kelganda bitta mamlakat bo'lib Ispaniya mamlakati vujudga keladi. Lekin Izabella bilan Fernando 3-ni nikoh kechasi to'y marosimi qayerda o'tkazishlik kerak edi? Bular G'irnotadagi Qizil qasrda o'tkazishlikni rejalashtirgan edi. Qarang, o'rtadagi bir-biri bilan uylanishlik to'y marosimi qayerda o'tkazishligini shartiga qarang, e'tibor bering. Bu shartlari ham islomni ziyoniga bu kofirlarni. O'zlarini oddiy bir uylanishlik to'y marosimlari ham bu to'y marosimidan keyingi vaziyat ham islomni zarariga bo'lishlik kerak edi. Lekin bu musulmonlar buni tushunmay yuraveradi. Musulmonlar bu o'zlarini nasroniylar oddiy to'ylarini ketidan ham siyosiy manfaatlarini ko'zlaganligini musulmonlar zohirida endi uylanyaptikan to'y marosimini shunday o'tkazyaptikan deb qo'yaveradi. Ammo bu to'y marosimini yagona Andalusda qolgan musulmonlar diyorini, musulmonlar shahrini ichidagi bir qasrda o'tkazishligini nima ma'nosi bor edi? Granada ahli bo'lsa, musulmon xalqlar bo'lsa, juda dindan uzoqlashgan. Aroqqa mukkasdan ketgan, musiqa o'zlarini kullik tinglaydigan narsasiga aylanib qolgan. Undan tashqari G'irnota 2 ga bo'linib ketgan. Al-G'olib billah Muhammad va Az-Zag'l Muhammad. Akuka bo'lish bo'lgan. Ammo G'olib billah musulmonlardan biriga uylangan edi. Bu tarixda bu musulmonning nomi Aisha al-Hurra. Hur Aisha nomi bilan mashhur bo'lib qolgan. Va yana bu G'olib billahni joriyalardan biri bo'lgan Nasroni ismi Surayyo bo'lgan. Bu Surayyoni ishqida juda bir muhabbat qilganligidan buni Hur Oyishadan ham ustun qo'yadigan darajada bo'lgan edi. Shu darajada bo'lganligidan natijada bu cho'risi Surayyo o'g'il ko'radi. Ismi Yahyo bo'ladi. Bu Yahyoni erini shu muhabbatidan foydalanib Granada shahrini vorisligiga, ya'ni shahzoda qilishligini talab qiladi. Lekin o'zi aslida rasman Aisha al-Hurroni Hur Oyishani o'g'illaridan biri bo'lishlik kerak, chunki bu musulmon ayol va cho'ri emas. Ammo bu Surayyo cho'rini o'g'li Yahyoni valiyul ahd qilib shahzoda qilib belgilaydi. Bu Hur Oyishani o'g'li Abu Abdulloh Muhammad bo'lgan bu ham. Shuning uchun avvalgi Abu Abdulloh Muhammad Zag'l bilan o'rtasini ajratishlik uchun bu ikkinchi Muhammad Hur Oyishani o'g'lini Abu Abdulloh Sog'ir deb nomlangan. Haqiqatan Sog'ir edi. O'zini hajmida ham Sog'ir edi, o'zini maqomida ham Sog'ir kichkina edi. Endi G'olib billah otasi ikkita o'g'il, biri cho'ridan bo'lgan, biri Hur Oyishadan bo'lgan vali ahdlar. Birisi rasman ahdga haqli, birisi bo'lsa haqli bo'lmagan. Lekin bunisi o'zi muhabbat qo'ygan cho'risidan bo'lgan. Nima qiladi? G'olib billah. Hunik holati shundaki, G'olib billah Hur Oyisha bilan o'g'li Muhammad Sog'irni o'z qasriga hibs qilib qamab qo'yadi. Lekin xalqlar orasida ko'plari Nasroniyning o'g'li hukmga o'tirmaydi. Balki Abu Abdulloh Sog'ir o'tirishlik kerak deb qo'llab-quvvatlaganligi uchun haligi hibsxonadan, qasrdan bo'shatib chiqarib olishadi. Lekin ajablanarli holati bu hibsxonadan qasrda hibs qilingan endi albatta, lekin hibsda bu ham harakati to'xtatilgan boshqa-boshqa. Qasrdan chiqarib olingandan keyin bu Abu Abdulloh Sog'ir o'zini atrofiga askarlar yig'ib otasiga qarshi chiqadi.
Shunday qilib otasini o'rniga o'tiradi. Otasini Granada shahridan haydab quvib chiqadi. Bu otasi G'olib billah shahardan chiqib janub tarafiga boradi. Janub tarafida ukasi Zag'il bor. Zag'ildan oldiga boradi. Bu musulmonlar tarixida bo'lgan qissalar gohida yig'latsa, gohida insonni kuldiradi ham. Lekin bizni vazifamiz bu qissalardan faqat yig'lab yoki kulib qo'yishlik emas, balki bulardan juda katta xulosa ibrat olishlik. Shunday qilib davlat yana ikkiga bo'lingancha turibdi. Bir qismida Abu Abdulloh Sog'ir Muhammad, ikkinchisida Abu Abdulloh Muhammad Az-Zag'il va uni himoyasida Abu Abdulloh Sog'irni otasi. Ispaniya podshosi Fernando 3-chi Izabellaga uylangandan keyin endi Granadaga qaratadi bor kishini. Granada himoyalangan, shunday bo'lishiga qaramasdan hujum qilib keladi. Abu Abdulloh Sog'ir Muhammad otasini manhajida emas edi. Otasi tinchgina hal qilay deb jizya to'lab bor shartlariga rozi bo'lib yashavarardi. Ammo Abu Abdulloh Sog'ir bu bilan jang qiladi Ispaniya podshosi bilan. Natijada toqati yetmagandan keyin, kuch-quvvati yetmagandan keyin urush yakunida bu Abu Abdulloh Sog'ir asir tushib qoladi. Abu Abdulloh Sog'ir asir tushib qolganligidan foydalangan Zag'il ikkinchi taraf darhol haligi bo'sh qolgan Granadani o'zini mulkiga qo'shib, Granada yana bitta mamlakatga aylanadi. G'olib billah Abu Abdulloh Sog'irning otasi o'sha voqeadan 1 yil keyin g'am, g'ussa, alam yondirib, ichini qiynab vafot qiladi. Zag'il o'zini akasini o'g'lini katta pulga almashmoqchi bo'lganda Ispaniya podshohi Fernando 3-chi rozi bo'lmaydi. Va bu bir rejani fikr qiladi. Bu rejasi shundan iborat ediki, Fernandoni qo'li ostidagi asir tushib qolgan Abu Abdulloh Sog'irga bir fikr aytadi. Bu fikr: "Sen shimol tarafdan Granadaga kirib borasan. Men askarimni olamanda janub tarafiga aylanib Malqa tarafdan kirib boraman. Shu payt sen shimoldan, men janub tarafdan kirsam, Zag'il o'rtada muhosarada qoladi. Shu yo'sinda Granadani olamiz. Granadada sen hokim bo'lasan, lekin Ispaniya nomi bilan", dedi. Abu Abdulloh Sog'ir bunga rozi bo'ladi. Shu yo'sinda Granadaga kirib borishganda shimol tarafdan Abu Abdulloh Sog'ir, janub tarafdan Ispaniya podshohi kirib borganida Zag'il qiyin holatga kelib Malqa shahridan qochib chiqsa, akasini o'g'li Abu Abdulloh Sog'irga duch keladi. Undan keyin Vadi Ash degan bir vodiy bo'ladi. O'sha yerga borib o'zini mustaqilligini e'lon qilib, Vadi Ashda o'tirib qoladi. Undan keyin Abu Abdulloh Sog'ir ittifoqqa ko'ra Malqaga boradi. Ispaniya podshohi Fernandoga ittifoq qilganimizdek endi Malqani bering, men bu yerda hokim bo'laman. Granada hammasi bitta bo'lishlik kerak deganida Ispaniya podshosi nima deganida, agar men hozir ketadigan bo'lsam, Zag'il keladida seni qarshinga jang qiladi. Shuning uchun men bu yerga askarimni seni himoying uchun qoldiraman, dedi. Bunga rozi bo'ladi Abu Abdulloh Sog'ir. Oradan bir necha oy o'tgandan keyin Malqa shahridagi barcha musulmonlarni Nasroniy Fernando qul qilib asir qilib oladi. G'ayridinlar tortib olgan bizni mulkdir Andalus, kitoblarda nomi qolgan bizni mulkdir Andalus. Unda bo'lgan ko'p daholar, turli kashf bu ixtirolar, hayrat omuz ko'p binolar bizni mulkdir Andalus. Unda bo'lgan ko'p daholar, turli kashf bu ixtirolar, hayrat omuz ko'p binolar bizni mulkdir Andalus. G'ayridinlar tortib olgan bizni mulkdir Andalus, kitoblarda nomi qolgan bizni mulkdir Andalus.
Sekiz günde fatih borgen, sekiz asır nurge torgen, güllep yaşlep sonra sorgen, bizni mülktür Endelus. Sekiz günde fatih borgen, sekiz asır nurge torgen, güllep yaşlep sonra sorgen, bizni mülktür Endelus. Ertalabki eşittirişlerimiz mana şulardan ibaret edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim.